Kiprigini bo'yasa ham nima deyiladi? "E, erga teging kelib qoldimi? Erga tegin, keyin kiprigingni bo'yaysan." Ko'zni mana bunaqa qilib bo'yasin demayman. Nima uchun bizada qizlarda vaqtli turmushga chiqishga qiziqish uyg'onadi? Ahamiyat berganmisiz? Mana boshqa shaharlarda unaqa narsa yo'q. Boshqa davlatlarda hammasi o'qib, shaxs sifatida shakllanib, kechroq turmush quradi, lekin bizada qizlar judayam vaqtli turmushga chiqish uchun xohish paydo bo'ladi. Sababi nimada? Qiz bola balog'at yoshiga yetadi, baribir chiroyli ko'ringisi keladi. Bu u yomonligidan emas, u o'zini ko'rsatgisi kelib qolganidan emas, bu fiziologik o'zgarish, gormonli o'zgarish bo'lgandan keyin qarama qarshi jinsga yoqqisi keladi, undan farq qilgisi keladi, chiroyliroq bo'lgisi keladi va bu norma o'tish davrida. O'sha nima qilinadi? Ozgina bo'yangisi keladi, kiprigini bo'yasa ham nima deyiladi? "E, erga teging kelib qoldimi? Erga tegin, keyin kiprigingni bo'yaysan." Ozgina bir chiroyliroq kiyim kiyib qoldimi? Ha, erga teging kelib qoldimi? Erga tegin, keyin mana shunaqa kiyimlarni kiyasan. Ya'ni hayotni mazmunini kichkina qizlarga boshidan, tarbiyani boshidan er bilan bog'lab qo'yiladi. Erga tegsanggina shu narsalarga ruxsat beriladi deyiladi. Lekin elementar narsalarga, man aytmayman, uni ko'zini mana bunaqa qilib bo'yasin demayman, elementar kiprigini bo'yashga, elementar o'ziga oro berishga ruxsat berilishi kerak.